Xullas adirdonlar, dam juda ham zo'r bo'ldi. Mana Rossiyadan Sankt Peterburgdan akamiz keluvdilar. Sizlarga bo'lsa men Peterga borganimda mana kutib oluvdilar. O'sha vashi qadirdon okukede bo'lib ketganmiz bir-birimizga. Mana bugun men sizga xitob qilamiz. Aytgan choqqa siz 15-chi kuni o'zingizni tekin darsligimni chiqasan dedingiz. Agar mana obunachilarimga foydali bo'lsa nima aytib bering aka? Xudo xolasa o'rtoqlar, avvalambor assalomu alaykum. 15-chi chislo kuni Moskva vaqti bilan 19:00 da o'rtoqlar bepul ochiq dars qilyapmiz. Rossiyada musofir yurtdoshlarimiz grajdanstvo bo'lmasdan turib marketplace'larda qanday qilib savdo qilish, Kitay bilan zakaz, xullas tovarni biznesda qanday qilib 300 ming rubl daxlga chiqishdi. Shakmashak o'rtoqlar sizlarga bepul darsni aytib o'taman. Xullas, mana shu sinkasini qoldiraman. Rossiyadagi o'zimizdagi yurtdoshlar qiziq bo'lsa ustiga bosinglar. Bunaqa tekin darslardan foydalan olinglar. Qani ketdi bizga tav olamiz. Onlayn darsni o'zim ham tomosha qilaman. Sinkani ustiga bosinglar.